Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Agrofet Plus yemlari xudo xolasa chiqishda davom etyapti. Mana bu buqalar uchun sifati o'ta zo'r, effekti zo'r. Xudo xolasa buqalarni zo'r semirtiryapti. Bunisi ham buqalar uchun ikki xil tayyorlangan. Bunisi sigirlar uchun. Sigirlar uchun. Sigirlarki 5,5 ming so'm kilosi, novvoslarki 5 ming so'm kilosi. Qo'ylar uchun ham bor mana. Agrofet Plus to'rt xil yo'nalishda yem chiqaradi. Buzovlar, qo'ylar, sigirlar, buqalar. Qo'ylardagi mana 4,5 ming so'm kilosi. Hammasi natijasi zo'r bo'lyapti. Bemalol kelaverasizlar, aloqaga chiqaverasizlar.